2013 yil Karakurt sotiladi, do'stlar. Состояние zo'ridan. To'y sezonda to'ya minib pul ishlaydigan yerini. Mashinamiz 2013 yil bo'ladi. Qora цвет da metallari bor. 4 balonlari toza. Eldilari 4 bo'lmagan lekin. 4 bamperlari сбор holatda turibdi, tayyor. Kelishsak, uni ham qo'shib beramiz ichidan. И farasangizlar bo'ldi, ikki dona. Qolgan yeri o'zgarmaydi, kapot, крыло o'zgarmaydi. Shunday holatda. 4 baloni paket. Так. Ishlari в общем идеальный holatda turibdi. Nima, чехол qo'yilgan, полик lari bor. Qolgan hamma narsasi o'zini родной ida turibdi. Lyuklari ishlab turibdi. Konditsioner, hamma narsasi ishlab turibdi mashinamizni. Mashinamiz в общем расход siz. Ura olasizlar, minasizlar. Orqa сиденье lar joyida. Metani bor. Bolalar tayyor. Hech расход qilinadigan mashina emas. Olasizlar, minasizlar только. Mashinamizga keladigan bo'lsak, 4 balon paket, metani bor. Metan ham yaqinda qo'yilgan. Пробег i 160 mingdan o'tgan. Motorini, korobkasini, любой yerine javob mashina. Любой ustalarga tekshirtirib olishingiz mumkin. Mashinani ходовой lari ham hamma yer taqib turibdi mashina. Shunday olasizlar, оформление и to'y chiqib haydayverasizlar deb. Bir Cobalt Gentra'ni pulida. Pulini ayiradigan bo'lsak, 150 million so'm aytilib turibdi. Kelishiladi, обязательно kelishiladi. Aytilgan pulga berilmaydi mashina. 150 milliondan kelishib beriladi ozgina. Mashinani Gentra Cobaltni minganda yana Captiva mingan ma'qulroq. Vaziyat minasizlar. Kimga ma'qul kelsa, 91 dan 984 84 83 telefonlashib kelishib, ECD bamper nalarini ham kelishtirib ustida agar pulini kelishsak qo'shib beraveramiz. Bir fara olsangizlar bo'ldi. Boshqa расход i yo'q mashina. 4 balon paket bo'lsa, metani bo'lsa, hamma narsasi bor. Tayyor holatda в общем. Boshqa menimcha расход yo'q. Esimda turibdi metani. Shunday holatda yana do'stlar. Kim ham ma'qul kelsa, telefon uraverasizlar.